Yillar o'tib ketdi, ulg'aydik biz ham. Umidli tug'ilgan. Kimdir ro'zg'or dedi, kimdadir tashvish. Lekin bir qo'ng'iroq, bitta SMS yana jam qildi bizni o'sha родной lar. Davralar to'rida endi yoshlar bor, biz esa chetroqda suhbat quramiz. Eski xotiralarni bir-bir eslashib, yana o'sha bolalikka qaytib boramiz. Ularning og'ayni. Garchi vaqtimiz kam-kam ko'rishamiz, diydorlashgan onda Davra bari sinfdoshlar bilan birga o'tirgan. Sochi bormi, yo'qmi? Soqoli, sochi oqmi, qorami, farqi yo'q. Odam o'tirgandek bo'ladi. Ey, garchi vaqtimiz kam-kam ko'rishamiz, diydorlashgan onda dard bo'lishamiz. Sotqin dunyoda eng sodiq qolganmiz. Sizni yo'qotmayman, eski родной lar. Guruhi Mahzun.